Yana xayol uzra tashbehlar xil-xil. Bir payg'om vasliga talpinar-da dil, ilhom parisining xushxabaridan sarxush sandug'ochday yayramoqda dil. O'zbek kelayotir tarix qa'ridan. Asrab na'rasini, yangroq sasini, qadim Xorazmning xazinasini 2,5-3 ming yillar naridan opichlab Avesto dafinasini o'zbek kelayotir tarix qa'ridan. Bir qanot Alpomish, bir qanot Shiroq, bir yon Alpertonga yengilmas shunqor. O't olib mangulik samandaridan To'marislar qalbin yoritgan chiroq. O'zbek kelayotir tarix qa'ridan. Dahosining sonsiz mevasi bilan, Samarqand, Buxoro, Xivasi bilan, qancha tosh bitikning o'yik bag'ridan shoshga tengdosh bo'lgan shevasi bilan o'zbek kelayotir tarix qa'ridan. Azaldan zakovat nuriga yolchib, zulmatlarga irfon yog'dusin sochib turib, tunu kunning tutash yeridan ne-ne sayyoralar, qit'alar ochib o'zbek kelayotir tarix qa'ridan. Chiqarib nurafshon yo'lga narvonin, boshiga ko'tarib mingsiz sarbonin, kuch olib istiqlol zafarlaridan yana yulduzlarga taqab narvonin o'zbek kelayotir tarix qa'ridan. Yo'l bo'shat, dillarda muzlagan armon, yo'l bo'shat, mensimay xor qilgan nodon, yana ming yillikning tongotaridan yo'l bo'shat, zamona, yo'l bo'shat, jahon, o'zbek kelayotir tarix qa'ridan.